Assalomu alaykum hurmatli rishtonliklar, hurmatli rishton tezkor obunachilari. Bugun boshqacha bir yo'nalishda kontent qilishga qaror qildik. Ya'ni bugun tunda Real Madrid va Bavariya o'rtasida jiddiy bahs bo'lib o'tadi. Ko'pchilikning fikriga qaraganda bugun Bavariya yutadi deyapti, lekin bugun maydonda hammasi hal bo'ladi. Qisqasini aytganda, sizlarga sovg'alarimiz bor. Kommentariyaga kirasizlarda o'yinni taxminiy hisobini yozib ketishlaring kerak bo'ladi va ushbu video ostida 3 ta do'stingizni belgilab qo'yasiz. Bo'ldi. 2 yil bizga obuna bo'lishni ham unutib qo'ymanglar jigarlar. Biz va Mandarin kafesiga obuna bo'lasizlar. Endi sovg'alarga keladigan bo'lsak, taxminiy hisobni birinchi topgan ishtirokchiga P9 naushnikini sovg'a qilamiz. Ikkinchi topgan ishtirokchiga, ya'ni Mandarin kafesi nomidan ushbu Mandarin kafesiga kelib, to'rtta og'aynini yoki oila bilan kelib o'tirasizlar. Qancha shod bo'lishidan qat'iy nazar 10% chegirma qilib berishadi. Albatta, Rishton tezkor nomidan kesalaring. Rishton tezkor hamda Mandarin kafesiga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Hammaga omad tilayman. Kommentariyani portlatib yuboringlar.